Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum hammaga. Bugun uyimizga 24 ga Qamashidan mehmonlar kelgan, jiyanlarim. Assalomu alaykum, xolam pastchiklari. Gapir, bacham, gapir. Man sizlarga o'zim yaxshi ko'rgan qo'shig'imni aytaman. Aqli davalsin, ko'ngli sevalsin, onani salasi. Ayt, ayt, ayt. Bip bip. Bip. O'layda qizimga sunnat kel, bacham. Bu qiz telefonga chiqaman deb bir haftadan beri tayyorgarlik qilib, repetitsiya qilib, "Oy, xolajon, mani ham trendga chiqaringchi, manga kim obuna bo'lar ekan, odamlar manga ham layk bosar ekanmi?" deydi-da. Shu jonim uchun mani kim layk bosar ekan? Mana sani videoga qo'yaman, qani nechta odam senga layk bosar ekan? Agar shu videomiz qancha layk yig'asa, misol uchun, 5000 ta layk yig'sa, man mana shu qizimni yana borib o'zim videoga tushiraman, mana shuni layklari uchun. Gapir, bacham.